eritmalar o'ttiz yettinchi test o'n besh gradusdagi erivchanligi qirq to'rtga teng bo'lgan tuzning to'yingan eritmasi o'ttiz besh gradusgacha isitilganda sakson gramm tuz erib to'yingan eritma hosil qiladi o'n besh gradusdagi to'yingan eritmaning massasini gramda hisoblang demak eruvchanligi qirq to'rt bo'ladigan bo'lsa yuz gramm suvda qirq to'rt gram tuz eriydi va umumiy massa bir yuz qirq to'rt bo'ladi agar 35 besh gradusda eruvchanligi 60 bo'lsa bu бос 100 gram suvda 60 gram eriydi bu 15 gradusda bu esa o'ttiz gradusda endi 160 bo'ladi massa demak yana qo'shimcha erish kerak bo'lgan tuz 15 dan 35 ga o'tgan paytda bu yerda o'n bo'lyapti 16, 16 bo'lyapti 16 gram gramm qo'shimchasiga erishish kerak demak massa bir yuz qirq to'rt bo'lgan paytda o'n olti gramm tuz qo'shilishi kerak sakson gramm tuz qo'shilishi kerak bo'lgan paytda massa qancha bo'lishi kerak buni proporsiya qilamiz demak a, 720 gram. 720 gram. bu yerdan chiqadiki yetti yuz yigirma gramm yetti yuz yigirma gramm bu dastlabki eritmani massasi ya'ni eruvchanligi qirq to'rt bo'lgan dastlabki eritmani massasi o'n besh gradusda to'yingan eritmaning massasini hisoblang deyapti o'zi biz shuni topdik yetti yuz yigirma